hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin diqqat xalq uchun tezkor yangi qonun yangi jarima prezident farmoniga muvofiq daraxtlar butalar va boshqa o'simliklar va nihollarni qonunga xilof ravishda kesish kundakov qilish shikastlantirish yo'q qilish yoki boshqa joyga ko'chirib o'tkazganlik uchun avvalgiga nisbatan 5 barobar ko'proq jazo qo'llaniladi fuqarolarga 8,5 million so'mdan 17 million so'mgacha mansabdor shaxslarga 17 million so'mdan 25,5 million so'mgacha jarimalar qo'llaniladi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun kattakon rahmat